Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Demak, kutilmagan vaziyatlarga boy bo'lgan va san'atkorlarni birozgina emas, haqiqiy qo'rquvga tushira oladigan tilla ovi dasturi yana efirda va doimgidek san'atkorlarni birozgina qiynashga, yulduzlarni esa boshi berk ko'chaga olib kirishga harakat qilamiz. Bugungi mehmonimiz esa mahoratli aktrisa, siz tanigan, siz bilgan va siz sevgan ijodkor Durdona Qurbonova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima qo'rqib o'tirasiz? Assalomu alaykum. Men kameradagi hayvonlarni ko'rib Nimalar bor ekan? Sher bor ekan, adashmasam ani bo'ri. Aha. Burgutmi? Burgut. Yo'q, qolganini ko'rmayapman. Qolganini ko'rmayapsiz. Ko'rish xolismi? Ha, yo'q, yana sher bor ekan. Ko'rish xolismi? Shu yerdan qaytib ketaman. Dastur boshida aytdingiz, oddiy toshbaqalardan ham qo'rqaman. Qo'rqaman. Chuvalchendan ham qo'rqaman. Yo'q. O'zbekor kelmadi deb o'tirmi? Yo, unaqa demang. Chunki sizning muxlislaringiz ham albatta ushbu dasturda sizni ko'rishni xohlashadi baribir. Qo'rqmang, u o'tib ketadi, yo'li boshqa joyda. Bu hozir o'rgatilgan, shunda kiradi, pavilyonga kirib joyini egallaydi. Ha, tushunarli. O'nga o'tiramiz. Demak, azizlar, eslatib o'tamiz, dasturimiz hamkori O'zbekistondagi milliy brend va O'zbekistondagi birinchi zargarlik zavodi Fanon. Fanon albatta sizning to'g'ri tanlovingiz bo'lmog'i darkor va bugungi dasturimizga ham har doimgidek qo'yilgan yutuq bu 999.9 probali eng sof tilla. Uning hajmi esa 2 xil, 2 va 10, birida esa bo'sh quti. Birida esa bo'sh quti. Demak, Durdona, biz ko'rsatuvimizni boshlashimiz kerak. Qo'rquvni yenga olish kerak ijodkor nazarimda, chunki baribir xolimizmi, xolamaymizmi, siz ijodkorsiz, maxsus rollarni o'ynayotganingizda bunaqa vaziyatlar to'g'ri keladi. Keladi, lekin bunaqa hayvonlar bilan o'ynamasdim. Nech pul bersam o'ynamasdim. O'ynamasdingiz? Yo'q. Ijodkor hamma narsaga tayyor turish kerak. Endi men hayvonga tayyor tura olmayman. Masalan, deylik, davlat filmi. Yo'q, hayvonlardan qo'rqaman. Ha. Demak, bunga oxirgacha bora olmaysiz. Xayroman, to'g'risi. O'shandan qaytib ketishim mumkin. Yo'q, qaytmang, muxlislaringizni xafa qilmang va biz ijodkorlar ham sizga dalda bo'lishga harakat qilamiz, yordam beramiz. Lekin kameraning orqasida. Lekin ichkaridagi ikkita bizni bir kutilmagan holatlarni tashkil qiladigan yordamchilarimiz bor. Adi Badi! Mana ular. Bo'ynidagi ilonni qarang. Voy, qarg'a emas. Az bangi tashab otib qolishdi. Bular hozir vaqtinchalik sizni qo'lingizdan yetaklab olib kirib ketishga yordam beradi. O'sha yergacha do'st, undan keyin esa dushman. O'z hamma shu hozir. Tayyormisiz? Malendi ketdi. Albatta boshlashni yo'lini aytib qo'yaman. Kichkina bir qafascha bor, uni ichida shercha bor. Katta sher emas, bolasi, kuchukdan sal kattaroq. Tishlaydi-ku baba. Tishlamaydi. O'sha yerda idish bor, qafasning ichida. O'sha yerda idish bor, idishning ichida kalit bor. Ne kulasiz? Nimalar qilib qo'yding dedi. Nega taklifingizga rozi bo'ldim deyapsiz? Marhamat, Durdona. Sizni olib kirib ketishadi. Albatta, birinchi qafaschani oldiga olib boramiz. Marhamat. Biz esa Durdonani olqishlab turamiz. Durdona! Oyog'im hozirdan qaltirayapti. Yiqilib. Qafasni oching. Qaysi qafasi? Kichkina qafascha. Eng kichkina qafascha. Voy. Ko'rsatinglar, Adi, Badi. Ko'rdim, prosta ikkita sherdan o'tdi. Ochamiz. Yon boshga surasiz eshikni. Ey, unaqa qilmanglar. Qo'rqoma. Voyman chiqib ketdi-ku. Hech narsa qilmaydi. Ana sizga yordam berdi, chiqib ketdi. Oling kalitni. Olib turing. Ayvar.
Ben koyu vermeyi tam az kırıp yiyip koymasın. Koyu vermeydi. Katı da kalit. İdişlerini gördünüz mü? Vay bunu hiç yedim adırla yurttuk. O şehrin evinde kol izi tıkıp yok yok karayın çıkadı kalit. Yok ama bu şehrin opturuyla. Antki opturuyla iltimas. Toptiz mi? Yok koruma yaptı. Ha? Koruma yaptı. Kolun sıkımı da aylandırı orayın. Yok etkimiyim ha. Bulmasam ola mısınız? İçeri çaka diye onuma düzülttü. Eyyy! Toptiz mi? Yok. Bir de barmağı sıkımı da aralaştırı orayın çıkadı ki. Üçü düşü olası keyin. Durdu ona. Anşırıt! Anşırıt kimi dursun akı? Siz kafasında sizi, sizem, uleyem sizi şehirde böyle şey yaptı, korkmayın. Urgaç şehirmezse. Rakamlar yazılgen. Bırkanın. Toptiz mi? Adamın aldığı koyup sildi. Korkmayın, çıkmayın. Sizge teyim miydi? Hozu cahil çıksın, çıkıp geçişim mümkün. Bunu tıkıp da şavattık, neresin? Böldü, adi badi, şaşmayı duramız. Borin. Hozu hem adamını bende alıp kolunu çıkarmasın. Eğer şiirler bilen geplerseniz, o sızı düşünedi. Hadi, işleyemez. Ay! Bunun içi de tanıma da çıkıp gelmeydim ha? Ay! Evet ama, Marife ki onu kıtık kurmasın, korkup gitme ama. Hadi, ya. Buldu. Burası da gelsin şehrin, oynaşmayla. Oldunuz mu? İçi de ilan plan çıkıp gelmeydim daha. Ne mi oldu? Boşum geliyor tanu. Kaysı bana? Mama bole. Caz olayımız. Çöte ne madar var diye şunu içide. İhtiyat bol intibada ne madar şu mümkün? Ya ne akım öyle. İltimas şu kimin şerge teyimi duruyla hali ne işte joy var? Oldunuz mu? Vay ne madar. İpki o şeyin ders tutup dedi. Açıldınız mı? Anne kabora kendisi anonimiydi. Çuval çiğne ırktı. Kolizde yordamcı kiçkine samancı var. Ey! Uzun tıklamaya hoş kalasın çiğne. Hadi. Bep dur şunu yine. Ay bep dur bep dur. Uzun tıklamaya. Bu beti oralarını kurmayın. Ay! Marife ki hoz maşta iki tane adamız ama siz manket var ama. Bunlar real ne şiir? Teymetoriler, yordam veriler. Bunlar başı yordam verme yaptı yu? Ula o siz gidi özmez. Teymetoramız, hadi badi, teymimiz. Teymetorin kimin ki? Mamın açık. Başka şiirler ki karab duruyorlar. İçi tole burnumu barakken. Çuvalçeyle barakken. Marife ki içi doğru çuvalçayım, onge kolum tıkmıyım ben baba. Ne demek yap durdu ona? İçi doğru çuvalçayım, kolum tıkmıyım ben onge. Hala siz şiirlerini okatlandırıp koyuşadı. Kim? Suya gibi lan meşgul bir... Otli! Uyuyayım.
Uyga borganda oyingizlardan ham qo'rqib o'tirmang, Durdona. Voy voy boshim. Bering tepadan tashlang. U ovqatlanyapti. Sizdan xursandki, nima qochasiz? Kimayapti bu suvga go'shir. Durdona, davom etamiz. Vaqt ketyapti. Vaqt oz qolyapti. Siz ikkinchi qutidan ham o'ta olmadingiz hali. Na qilyapti bular? Ni narsa otiradi? Otmanglar, ey. Ha chiqasani ko'r suvdan. Durdona, go'sht qayerdan olib keldingiz? O'zimni suvegimdan berdim. O'zini suvegidan? Uydan olib kelmadingizmi? Pishirib. Voy, bu nam chirqdi bular. Itim oldingizmi? Osh olganim yo'q buningiz qani. Vaqt ketyapti. Marfa kechib turyapsiz. Chidim demam sher uryapti. Oling, oling, sizga tegmaydi baribir. Tezroq, vaqt ketyapti. 13 daqiqa ortda qoldi. Marfa kirmadir deysizmi bu bolaga? Hadi. Jim turamiz. Oldingizmi? Ichimga chuvalchak kirib ketdimi? Nima bo'ldi? Oyog'imda chuvalchak yuribdi deb o'yladim. Oldingizmi? Kirib ketmaydimi o'z ichiga? Bismillah. Chuvalchak. Oldingizmi? Oling, oling tezroq, vaqt ketyapti. Oldingizmi? Yig'lab. Ha. Ochamiz keyingi qutini, tezroq. Ikkinchisi nima bor, Marfa aka? Tanishtirish qoling. Nima deb yozilgan, o'qing. Ikkida ekan, nimadir bor aka. Ikkinchi qutini oching deyilganmi? Ha. Oching. Nima bor bu yerda? Ochib ko'ring. Adi, e'tiborli bo'lamiz. Nimaga e'tiborli bo'lishadi? Hozir nimadir qilishadimi bular? Tezroq oching, tezroq. Ha, sayin qarab tursam bilib olar ekan. Hozir uraman boru, realni urama. Ochdingizmi qutini? Yo'q, narsa otib yotibdi. Qo'rqitmanglar. Aytgan siqmayaptim bular. Otaman jim. Oldingizmi? Biroq. Voy, mavz yoniga borg'izmayapti bu. Qoching, sherlar ochiladi. Voy. Jiptiringlar, mana nima qotdi? Qo'y yig'lama.
Durdona nima gap? Durdona. Açmayman bo'ldi. İlan, ilan. Sog'indingiz ilonni. Olib kimi? Mana shu yerga tegmanglar. Hop. U meni ko'rsa baqiryapti. Voy, bu baqirib yotdi. Qo'qatdan jim bo'ladi. Boring, boring, tezroq boring. Adi. Adi, demak shu Adi siz nimadir qiyapti shu bola. Ukam, Mamitda men yuragim tomon bo'ldi, deyman, tushunasanmi? Bismillahirrahmanirrahim. Nima bor buni ichida? O'zingiz aytinglar. Ochib ko'ring, ochib ko'ring. Sakrab chiqmaydimi hech nima? Ey! Hozir mana bu qichqiradi. Demanglar. Keltmas. Oching, oching tezroq. Ah, o'z nimadir yuribdi ichida, kichkina kichkina. Nima? Kichkina nimadir yuribdi ichida. Nima ekan, ko'ringchi? Aniq chiqib ketmaydimi bularingiz? Ma'rif aka buni yomon jahli chiqqan sheringiz. Och oldingizmi? Sichqon yuribdi ichida. Oling kalitni. Yo'q, qo'limni qo'ymayman, qarab o'tiraman senga. Sizni tanigan ular. Sakraydi bular. Sakramaydi, oling. Mash bolingiz yoqmayapti deb borib. Oldingizmi? Endi. Bismillahirrahmanirrahim. Jem turib o'shdi. Yo'q, chiqib qolibdi bular. Ochsam. Chiqochalaringiz. Bu orqamdan nimadir. Oldingizmi? Qatta otasizlar buni? Sotdingmi? Nima bo'ldi? Narsa otishdi. Hech kim narsa otgan yo'q sizga. Mana otishdi, men o'zim ko'zim bilan ko'rdim ham narsani. Tepaga yopishtirilganlar tushib ketgan bo'lsa kerak. Chamdi. O'z petichkasimi bor ekan, orqada narsa bor deb qo'rqib ketdim. Ichki qodirjamlik. Sichqonchalar. Oldingizmi? Ular. Oching, qo'rqmasdan ochib bitta oling, hech narsa qilmaydi. Jim tur, jim tur. Ey sichqon, jim tur. Ey sichqon tush. Tiqing qo'lingizni, hech narsa qilmaydi. Yopib qo'yas keyin tez. Boshini qisib qolaman hozir buni. Hech narsa qilmaydi, oling, oling durdon tez. Jim tur. Jim. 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 Tush, tush, tush. Hozir boshini qisib qo'yaman. Oldingizmi? Boshi qisilib qoldi. Sichqon. Oldim. Shunaqa terlab ketdi. Nima deb yozilibdi? To'r. To'rtinchi qutini oching deyilganmi? Ha. Qayerda ekan? Bu yerda 9 qutingiz bor ekan. Men qachon chiqib ketaman bu yerdan? Bismillahirrahmanirrahim. To'rtta ekan o'zi. Bismillahirrahmanirrahim. Jim turamiz, jim turamiz, jim turamiz. To'rtta ekan endi qani ekan. Ochdingizmi? Yo'q hali.
ilon bor ekan bu yerda ham. İlon? Ha. Oling kelibdi. İlondanmi? Ha. U suni ilon. Azami qimillab. Rosta suni ilon. Qimillabdi. Durdona batareyga tiqilgan ilon. Qimillabdi. Ol toshbaqini. Ol. Bor orqamdan qochgan. Mamashdan hushimdan ketaman, o'tirasan keyin. Bor chiq. Durdona. Yo'q, qimillabdi bu. Batareyga tiqilgan ilon. Qatta batareyga tiqilgan? Terisi haqiqiy. Elektronik ilon. Haqiqiy ilonni olib chiqib ketdik boya. Voy. Anto o'ynab turgandim, sendan ham qo'rqib ketyapman. Ma'rifaki, bu rosta ilon-ku, ne aldavosiz? Rosta emas. Rosta kasim turibdi mana. Olib ko'ring, ishonmasangiz. Nafas olyapti. Bizga nima bo'ladi? Ko'rsangiz, tugasin gaplashaman siz bilan borib. Vaqt tugadi, sherlar ochinglar, qoching durdon. Qatki? Qoching, qoching tezroq, qafasni ochinglar. Yo'q, men realni ochyapsizmisiz? Qafasni ochinglar. Yo'q, yo'q, unaqa qilmang. Bu realni ochyapsizmi? Shundan ham qo'rqasizmi? Nimaga qo'rqasiz? Durdona, durdona. Durdona Qurbonova bizning mehmonimiz bo'ldi va albatta mana shu yerda sizni fikrlaringiz bilan o'rtoqlashmoqchimiz. Xo'sh, ichkaridagi atmosfera. Pastor, balsiga ketaman. Nimaga? Shifoxonagami? Nimaga? Yurakim ko'rsin. Yurak? Xohlasiz, sher yurak bo'lishingiz mumkin. Bizda sher yuragi bor. Chetan urg'och sheringiz yoqmadim deb bor, erimanga qaragandingiz. Demek sizga şiirlarni erkaklar ham qaraydi. Ana qaroqdi, borshim bilan tasha qoldim qochsa. Xo'p. Nimalardan qo'rqdingiz? Ichkari qanaqa ekan? Voy, hamma narsadan qo'rqdim. Men shu bolani xos ko'rsatib tugagandan keyin. Xo'p, ketdik. Qulog'i bitta shabat beraman, eslab qoladi. Xo'p. Ichkari kirganda nima bir his tuyg'ular? Qo'rqinch qanaqa bo'ldi? Nima deb o'yladingiz? Hozir nimadir bo'ladi. Yoki nimadir hayvon chiqib ketadi, yeb qo'yadi degan fikr kelib qoladi odamga. Ha, voy, anushingiz yomon. Vashi qichqirganini o'ziga odam duxut tushib ketyapti-da. U chiqish shart emas. Qichqirishni o'zi yetdi menga. Birinchi sherni bolasini qafasidan kalit olish qanaqa bo'ldi? Vashi. U ham qo'rqdi, qo'rqinchli. Chunki baqirvordi, keyin tepadan u paralab ketdi. Men o'yladim, shu ustimga os tushadi anu. Nima desmi? Boy o'g'limi uni? Ha, o'sha. Lekin o'sha bitta manzarani ko'rdik, tomoshabinlarimiz ham o'sha yerda menimcha kuzatishdi. Umuman olganda qafas ichiga kirganingizda sherlarimiz soni bittaga oshdimi deb o'yladik. Xullas. Durdona Qurbonova mani qafasga tiqib qo'yganman deb yurarkansiz. Shunaqa edi. Xullas, O'zbekistondagi milliy brend, O'zbekistondagi birinchi zargarlik zavodining ya'ni Fanonning maxsus sovg'asigacha yetib bora olmadingiz. Aniq edi. Biz boshladik, o'sha qisqa bo'ldi. Mana, beringlar debatdi sovg'ani. Be boshlandi, hozir qochib chiqib ketmasak. Yopilganmi hozir? Yo ochib qo'yaymi? Azizlar, mana shu yerda biz siz bilan xayrlashamiz tezkorlik bilan. Boisi hayvonlarimiz birozgina bezovtalanib qolishdi. Xayrlashib olsangiz bo'ladi, tezroq faqat. Xayr deya qoling, boshqa shuni deyolmayman. Tayyor? Ketib qolamiz. Qo'shdik.